barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Sizlar barakot o'sgan allasizlar. Sizlar bilan esa har doimgidek tilab oldim. Bugungi video roligimiz tuning jihozlari bilan bo'ladi. Manzilda aytib o'tsam, Farg'ona oldin tantana bo'lgan bu yerda mana. Bu tomon Marg'ilondan kelish, bu tomon Farg'onaga kirish, Yormazor. Yormazor tantana hamma biladi, endi shu yerdaliklar bo'ladi. Uzoq yaqindan bog'lanadiganlarga men telefon nomerlarini qoldiraman. Telefon qilib bog'lanib ko'rishlar ham mumkin. Telegram nomerlari, hamma nimalarini qoldiraman, xudo xolasa. Video qiziq bo'ladi, video yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna olmaganlar obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Video rolikni boshlaydik. Mana bir boshdan boshlaymiz. Mana bu oqqa nechta bilan aka bu? Oqlar 850. 850 dollarda. Komplektmi oldin o'zim? Hammasi komplekt. Hammasi komplektda, bular donali yo'q. Hammasi komplekt holatda. Sidinalar. Mercedes sidinya bu. 205. 850. Bu Amerikanka, bir tomon qo'ndi. Avtomat bir tomon ruchnoy. Bu 750 dollarlik bo'lsa. Uni ham puli bir xil qizil bilan qarish. Qizil bilan? Ha, full polni avtomat, elektronika hammasi. Endi qaysi mashinalarga qo'yishyapti aka asosan bular? Gentler. Hammasiga qo'yaveradi. Hammasiga qo'yaveradi. Shur. Gentlerga yaxshi nima bo'lyapti? Vaqti kimdir Jiguli'ga qo'yish kerak bo'ladi. Xo'p, kelib bo'ladi. Tushga tushaveradi. Imkoniyatga qarab qo'yaveradi. Hammasi qo'yiladi. Tushga tushaveradi, uniga nimasi bor? O'sha model. Ha, bu 205 u. 205. Mana u lattali kengisi. İşte bu 205. Pulu bir xil. Uni bo'ladi. Bunisi BMW ekan, bunisi bu ham elektronika ekan. Polni avtomat. Ekosi ham avtomat buni. Ekosi ham avtomat. Ekosi ham avtomat. Hammasi komplekt. Bu 600. Bular 600 dollar BMW niki. Xo'p, endi oldin sidinalar tugatib olsak, keyin boshqa jihozlarga o'tamiz. Bunisi qanaqa ekan? Qaysi? 246 model. 246 model. Xo'p, narxi. Bu ruchnoy. Ha, polni ruchnoy. Polni ruchnoy. 450 dollar. 450 dollar. 450 dollar. Aytib o'tganimizdek, o'sha hammasi komplekt. Bu ko'jinli bu. Ha, o'zimizni mali bu. Ikkinchi paysalari. 450. 450 dollar. 450 dollar. Bular ham elektronika ekan. Avtomatik, elektronik. Qaysi biri? Ha, bundan keyingisi. Bu Lacetti-ya bu. Lacetti deymiz, yangi. 2,5 million. Buni endi o'rniga tashlab ketib boshqa olishgan. 2,5 million. 2,5 millionga sotiladi. Endi bu sidinalarda aka o'sha o'zimiz aytgandek holati yaxshi sidinaga almashtirish imkoniyati ham bor, xudo xolasi. Bemalol. Shunga xolasi bunga. Next olib kelib, boshqa olaman. Buni ham olib olingan ekan. Bu ikkinchi paysani. 4,5 million dollar so'm. Xo'p, bulardan davom etadigan bo'lsak, 212. 212 Mercedes. 750. Bu 750 bu polni avtomat elektronik ekan hammasi. Bu Malibu 1. Malibu 1 deki. 300 dollar. Bu 300 dollar bu ruchnoy ekan bu. Ruchnoy. Impressor. Impressor. Lacetti, Lacetti birinchi raisi. Malibu. Malibu. Hozir uni ko'rganimizni o'rtasi ham ko'shalik ekan bu. Bular 500. Bular 500 dollar. Holati yaxshi bular. Holati yaxshi holat. Ha, bu tracker deki. Yo'sha qo'ygan, tashlab ketgan. 3,5 million bu. 3,5 million so'm bo'lsa berildi. Endi bu aytayotgan narxlarimiz aka ozroq talashtirib chiqsa bo'ladigan narxlarmi yoki? Mo'lasi endi o'sha olib qo'yilgan narxlari. Ha, bulardan. Bular tipcha narxlarni shu beramiz. Shu berish mumkin. Ha, qo'yganlari bo'ladigan narxiga. Foyda yo'qda, biz undan foyda qilmaymiz-da. Bunisidan qilmaymiz. O'zimizni pulimizni chiqarib olsak bo'ldi. Pul bo'shatib olsa bo'ldi. Bo'yamali bu. Yaxshiqa 450 bu ya. Demak, mana u olmoqchi bo'lgan odamga yaxshi ekan-da, endi sol silab ichib qo'ygan narxda o'zining narxida beradigan bo'lsalar. O'zinikini olib qo'yadigan bo'lsa, ko'ramiz, yana ham arzon tushaveradi. Yana ham arzon tushaveradi. Bu mali bu. Yaxshiqa 450 ham nimasi bor, to'g'ilatib beramiz. Hozirroq petnosi bor ekan. Buni to'g'ilab beriladimi? To'g'ilab beriladi. To'g'ilab beriladi. Xo'p, bundan keyingisi 212. 212. Bular 650. 650 dollar bunisi. Uyammali bu. Uyammali bu. Endi aytganlarimiz nima qilmay qo'yaveraylik, yangi rusum desa bo'lsa. Bu mana 207 model. 207 model mana bunisi. 600. Elektronika bu. Polni avtomat. Polni avtomat. Kabrioletda bu.
Mutlaqo Spark'ga qo'yilsa yaxshi bo'ladi. Ha, o'zi ham nimasi ham, tusi ham chiqib turibdi Spark. Lekin orqalari ham kichkinadi. Spark'ga tushaveradi. Yaxshi chiqdi. Chiroyli qilib olib, nima qilaman? Tushlar nima bo'ladi? 204. 204 bu. Bu ham 10 avtomat. 10 avtomat, bu ham 600. Bu ham 600 dollar. 212 ko'rgan. 212 buni ko'rding. Narxi bir xil. Narxi bir xil, nariga bo'ladi. Buni ham narx puli bir xil. Puli bir xil, xo'p. 246 degan. To'laqdan to'g'ri. Nimali bu? O'sha 3-chi pay Dubai eksport varianti. 500 salon. 550. 550 dollar. 550 dollar. Bu 204 da o'rtasi lattaligi, polni avtomatik bo'lgan. Ha, polni avtomatikmi? O'rtasi lattaligi. Lattaligi. Bizga qilimga yaxshi. Qilimga mos. 600 dollar. Bu 600 dollar. Bu nimalar hammasi 205 lar. 205 lar. U hada bo'lmadi shekilli 205. 205 yaxshi ketadi shekilli. Hammasi qimmatroq bo'ladi. Aha. Narx qanaqa? Hammasi 900 chiqadi. 900 dollardan. Hammasi chiqadi. Xo'p, endi barlarni ko'rsatib o'tsam, bitta barlar ko'rdim aka. Bu barlarni ham endi hali qaysi biri qaysinga tushayotganini ham ozroq ma'lumotini berib o'tsa yaxshi bo'ladi aka. 146 model, Mestiki. 146 model, Mestiki. Bu trekerlarga qo'yilyapti. Treker yozib bundan Ladaga qo'yildi. Ladaga qo'yildi degan ma'no olib tashlaydi. Mayki skor qo'yiladi. Skor qo'yiladi. O'zi skori qo'lda bo'ladi-da bularga. Ha, rolda nimasida bo'ladi. Nechta bosana, nechta uchga ham bosanayapti. Mana shu kesib ko'rsatib qo'yib, moslasa bo'ladi. Moslab, men oldini buzib kesib tashlaydim, ustachilar o'zi moslaydi. Moslab qo'yib beradi, hali o'zinikidan bo'lib tushadi. Trekerga olib kelingan hisobiki, metdan olib tashlab turib, trekerni baqani qo'yilyapti. Ha, Toshkent qo'yadi, Toshkent olib ketyapti, Toshkent yo'llab ekan hozir. Hisobi turibdi. O'zimizda qolib ketib qoldi. Qolib ketdi. Eng yo'l olib bir bor. Chuvasi bir xil ekan-a bular? Bir qilmadi. Narxi qanaqa buni aka? Bir qilmadi. Ular narxi aka 170 dollar. 170 dollardan? 170 dollardan. Xizmati mabodo endi uni ham aytib o'tsangiz hoziroq. Xizmatni qiladigan bo'lsa, ustalar bor. Yo'q, o'rtachada endi приблизительно bir summasini aytib o'tsangiz oson bo'ladi. 100 atrofida bo'ladi. 800 ming 100 dollarga bormaydi. Ustanovka qilib berishi. Endi hali qaysi mashinaga ustanovka qilinishiga ham bog'liq endi bu narsa. Endi faqat avtomatga zo'rda bu. Mexanikaga bo'ladigan bo'lsa, mali bular qo'yiladi xolos. Mexanikaga. Ular uchun buni olib tashlab turib, mexanikaga 3-chi terib beryapmiz. 3-chi terib beriladi. Korpusi o'zini bo'lsa, quruq korpusni 500 mingga beramiz. Korpusi o'zi bo'lsa. Silikon bo'lsa, aka, silikon sotgan 3-chi bo'ladigan bo'lsa, mo'r bilan qo'shib beradigan bo'lsa 1 million bo'ladi. 1 million so'm bo'ladi. Silikon hamma bo'ladigan bo'lsa 1 million 600 ming so'm bo'ladi. O'zi avtomatik hisoblanadi. Ha, hamma komplekt bo'lsa. Komplekti bor, 2 million Malibu'diki. Malibu'diki. Ashik Malibu ham bu, ha? Shu Malibu. Ular Dubayga eksport qilganda uni sheri. Ha, uni Sidiniyani bari. Maloshdi. Maloshdi. Yangi. Buni holatga qarab. O'zini holati ham qarab. Mana endi Mers 211 model. Mersi 211. Avtomatik qo'yaveramiz bularni. Avtomatik tushaveradi. Puli nes pul buni? 700 ming so'm. 700 ming so'mga beriladi. Bu 205 ta orqa qismi. 205. 205 ta. Ha, bu butuni bu, butuni. 3 million so'm. Bu 3 million. Xo'p, orqasi 700 ming so'm. Buni 700 ming so'm. Buni avtomatlarga zo'r qo'ysa bo'laveradi. Chiroyli qilib moslab berishadi. Moslab berishadi. Mana ham bersak. Bu ham bersak ham. Buni endi turishi 200 dollar. Bu 200 dollar ekan. Buni endi misol uchun Captiva'larga katta trekerlarga moslasangiz o'zi. Katta mashinalarga chiroyli chiqadi. Buni ha, bu ham ularning uchovi bilan bir xil bu bularni. Endi 100 204imiz bor, ular tugan. Endi aka misol uchun mana shu yerda yo'q barlarda aytaylik, mana bu modelda bormi endi sizga aloqaga chiqsa, olib keltirib berishda sal sharoiti bormi yo borini sotamizmi? Misol uchun yo'q, hozircha misol uchun yo'llar bekdi. Ha, endi hozir yo'l bekdi, endi yo'l ochilib netgandan keyin ochilib, misol uchun Dubayga misol uchun yo'l ochilib bersa, qayerdan keladi bizga hamma yo'q. Bu narsa Dubaydan keladi. Hamma barni olib keladi. Xudo xohlasa aytilgan modelini olib keladi. Modelni aytsalar, zakolatini bersalar aka. Shuni olib keladi. Bir oyda keladi. Bir oyda keladi. Yetib xo'p, endi bu yerda Aqua printlar bor ekan, nimalar? O'zimiz mahsulot. Sentraya qilingan ekan. Ular 600 mingdan sotyapmiz. Komplektda 600 ming so'mdan sizlar sotasizlar, uni o'zinikini qancha baho qilinadi? 70 mingga baho qilinadi, prostoydiki. Xo'p, mana mana ularchi, kim elektronik. Nimalar? Klimat kontrol. Klimat kontrol. Ularda aka 1 million 100 ming naqib beryapmiz. 1 million 100 ming so'mdan naqib berilgan. Sotib bo'lsa, u alohida xizmat. Sertirib berganmiz tayyor qilib. Ha ha ha. Uni xizmat alohida, o'ziniki seriya bo'lyapti. Seriya bo'ladi. Bu Karayskiy jentralnikimi? Jentralnik. Karayskiy.
Xo'p, iPhone printlar ham hozirroq narxini aytib o'tdi. Endi tuyuning uchun mayitafonga uncha to'xtalmadik. Xo'p, pultlar, serenalar bor ekan, aka men. Pultlarimiz bor xolos, hozir pultlarimiz. Ha, pult yo'q, serena bor ekan. 850. 850 ming so'm. 600 tali. Ha, 600 tali. Ochig'ini aytsam, serena ham o'zim tushunaveraman, aka 600 tali deyaptilar. Bir baho qilib, nima qilib ko'rilaveradi. Xo'p, usulitr. Usulitrimiz hozircha kinovot qoldi, kichkinasi qoldi. Kattalarimiz bor, ikkita kattamiz bor. Milligimiz bor, pioner bor. Milli pioner bor. Kinovot bor. Kichkinasidan hozircha xo'p. Kichkinasini sotib olmayapman, esda ham kichkinamiz tugadi. Aha, kinovot nechi bilandi bu aka? Pul bir xil cho'g'di aka. Bu 120 dollar. Mintali aka o'siyami? Bu ham mintali. Mhm, bu yerda. Mintali. Bor misol, kanoga bor bo'lsa, hozir faqat nimadan qoldi xolos. 718 ming, 400 talaymiz. Mhm. 1 million 200 ming. U Tayvandmi, Xitoymi, qayerdagi? Tayland. Tayland'dagi. Vietnamda? Ha, Vietnamdagi. Endi eshikka qo'ygan kichikroq kanonkalarimiz. Bu Kenwood bor ekan-a buni? Kanonkalarimiz Kenwood bor, pionerlarimiz bor. Gerslarimiz bor. Gers ham yaxshimi endi, men ochig'ini aytsam, birinchi marta nima qilay? Gerslar hisoblanadi, ular chiq qimmat ular. Ha, qimmatroq yo'g'ani. Orqa eshigi bormi, so'p shirkatligi bor. 88 dollar. Kichkinasi bor, oldi eshik shirkatasi o'zi bilan bor, 85 dollar. Ha, bu 85. Shirkat aloydagilar chiq qimmat ular. Hmm, selgasi anday. Oldiga qo'yiladiganlar, mana ular bor. Oldi eshik. Ular ham shunaqa. Puliga qara. Puliga qara, holatiga qara. 87 dollariga bor, 85 dollariga bor. Ha, vaqtiga qarab endi ular, mana 130, 165 yozib beribdi. Narx o'zgaraveradi. Narx o'zgaraveradi. Xo'p. Kaptiva Padyanovnigimiz bor. Ha, Padyanovnig. Jam muammo narsa bu. So'ra gendriga qo'yishadi. Mhm, Padyanovnig. 100 dollar qilyapsiz. Jupi 100 dollar. Jupi 100 dollar. Xudo xolasa, manzilni aytib o'taman men hozir. Ablisovkalarimiz bor ekan. Aka, ablisovkalar nechi pulda? Ablisovkalarimiz bor, cho'mitsa aka. Aha. 850 ming so'm beramiz. 850 ming so'm. Spartiki bor. 370 ming so'm. Ha, bular ham Spartiki ekan ular ham? Yo'q, cho'mitsa. Ha, mana uni ko'p. Narxi 500. Nisi 500 ekan. 500 ming so'm, hozir aqlimda. 500 ming so'mdan yo'l yo'rig'i bor, xudo xolasa. Boshqa tuyuning jihozlar zaril bo'lsa ham akamizga aloqaga chiqsalaring, bog'lanib, xudo xolasa. Endi hozirmi karantin o'tgandan keyin viloyatlarga ham dastavka xizmatlari ham imkon qadar kelishilgan holatda bor, xudo xolasa. Salomat bo'linglar aka, savdolaringni bersin.